Assalomu alaykum, Tilla aka. Va alaykum assalom. Singlim, qayerga ketyapsan? O'qishga ketyotgandim. Singlim, o'tir, o'zim tashlab qo'yaman. Yomg'irda yurasanmi? Men qaytayotganda Behruz akamga yetib qo'yaman. Boyi qiz yoqibdi-yu bunga. O'zim gaplashib qo'yaman hali akasi bilan. Assalomu alaykum. Aka, tuzumsiz? Tilla kelmadimi? Yo'q, kelmadi. Aka, tansi etsam xafa bo'lmang. Ertalab Tilla singlingizni olib ketayotgandi mashinaga solib. Tushunmadim. Mani singlimmi? Ha, uyingizni eshigini tagidan olib ketdi, Tillami? aka. Ha, ishonmayapsiz menga? Yo'q, adashmayapsanmi? Aka, просто sizga yetib qo'yolman yaqin bo'lganingiz uchun. Qarab qo'ying singlingizga. Assalomu alaykum, Behruz aka. O'tirgin aka. Manga qara. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Urmaysanmi buni? Tusim meni tuzog'imga tupuryapti. Kuppa kunduzi mahallamdan singlim olib chiqib ketayotgan ekan mashinasi yo'q. Yo'q, aka, siz noto'g'ri tushunibsiz. Nima, shu gap rostmi ukan? Aka, siz noto'g'ri tushunibsiz. Sizni singlingiz mani ham singlim. Просто yomg'irda qolib ketgani uchun sizni yuzingiz olib borib qo'ydim. O'rtoq, bekorga unaqa jahling chiqadi deysan, bor. Yaxshi bola-ku.